kudası kılıp kalbim kaybastı. Olislerden turup deyman min astı. Navruz-u ayyom mübarek olsun. Avval yurakenge moraleydim. Sonra kurtaklarga o'rgatadi so'z. Zaminning ko'zidan qochadi uyqu. Demak, bahor keldi, kelmoqda Navruz. Assalomu alaykum aziz safarvatliklar va tumanimiz mehmonlari. Barchangizni yangilanish, yasharish ayyomi Navruz olam bilan muborakbod etamiz. Yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash shiori ostidagi bayram tadbirimizga xush kelibsiz. Darhaqiqat, bugun mustaqil O'zbekistonimizning barcha viloyatlarida, shahar va qishloqlarida umumxalq bayrami bo'lmoq Navruz keng miqyosida nishonlanmoqda. Biz mehnatkash xalqimizga bu yilgi Navruzda ulkan-ulkan xirmonlarni tilaymiz. Tabrik uchun so'z Zafarobod tumani hokimi Nodirbek Muxtorovich Rajabovga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Tarovatli kunlarda tabiat uyg'onib, jonadan diyorimizga barchamiz orziqib, sog'inib kutgan Navruz olam kirib kelmoqda. Ming yillar davomida ma'naviy hayotimizning ko'rki, ziynati bo'lib kelayotgan bu ajoyib, xosiyatli bayram bugun qalblarimizga yana cheksiz quvonch va zavq bag'ishlamoqda. Tumanimizning jonkuyar, fidoyi, mehnatsevar hamda mehribon xalqini Sharq milliy bayrami Navruz ayyom bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mana shunday fayzli, shodiyona ayyomda mahallalarda istiqomat qilayotgan barcha aholiga yuksak hurmatim va eng ezgu tilaklarimni izhor etaman. Barcha ezgu niyat va maqsadlarimiz amalga oshsin. Ona vatanimiz farovon bo'lib, jonajon yurtimiz yanada obod bo'lsin. Mehribon xalqimiz doim sog'-omon. Navruz olam barchamizga muborak bo'lsin. Yurtim ilhomimga sarchashma o'zing. Birdek aziz menga yozing ham kuzing. Bu kun bahoringa she'r aytmoqchiman. Vatanim muborak bo'lsin Navruzing. Farag'at baxsh etib, rang-barang gullarga to'lgan zo'r gulistondir hayot, zo'r gulistondir hayot. Biz hayot farzandimiz yetkazdi bizni voyaga, shu sababli mag'riyot dillarga dostondir hayot. Mehnatu ijod bilan ortar kamoling kun sayin. Yullagan mangu xazob, bog'u bo'stondir hayot. Hey! Odamlar, odamlar! Eshitmadim demanglar! Qamal oyi kelmoqda! Amal oyi kelmoqda! Dehqonlar yer taroshlar! Çoban, poda, hoş-hoşlar, bağbollar, köçet ekip, barçanı mehnet geç onlar. Hey,
yaxshi uchun ayollar mehnat qiladi rosa. Kelida deyim qattiqroq uring, tezroq uring, tars tars. Kelida deyim qattiqroq uring, tezroq uring, tars tars. Qancha tezroq bo'lsangiz yanchib qo'yadi bir pas. Qancha tezroq bo'lsangiz yanchib qo'yadi bir pas. Kelini qo'liga olayin, bo'lmay makka solayin. Kelini qo'liga olayin, bo'lmay makka solayin. Yaxshilab yanchib olib ko'cha oshin qilayin. Yaxshilab yanchib olib ko'cha oshin qilayin. Kelida deyim qattiqroq uring, tezroq uring, tars tars. Kelida deyim qattiqroq uring, tezroq uring, tars tars. Qancha tezroq bo'lsangiz yanchib qo'yadi bir pas. Qancha tezroq bo'lsangiz yanchib qo'yadi bir pas. Kadiyo qattiq tayyordir darrov. Kadi kadi kadiyo qattiq tayyordir darrov. Tayyor bo'lgan kadiga issiq sutni solayin. Ichiga oqliq solib shirin tatib olayin. Tayyor bo'lgan kadiga issiq sutni solayin. Ichiga oqliq solib shirin tatib olayin. Kadi kadi kadiyo qattiq tayyordir darrov. Kadi kadi kadiyo qattiq tayyordir darrov. Qattiqni oling momojon, kubiga soling momojon. Qattiqni oling momojon, kubiga soling momojon. Kubi kubi g'u'g'u, yoq chiqarar zuzu. Kubi kubi g'u'g'u, yoq chiqarar zuzu. Kubiga qattiq solib tayyorlaylik zo'rayron. Tayyorlaylik zo'rayron. Rayhonisi ayrondan ichganlar bo'lsin hayron. Ichganlar bo'lsin hayron. Kubidagi salyonni ayrondan siqib olay. Katta qozonda pishgan qozon patirga solay. Qarsaklarning ilk boshi chalaylik yakka qarsak. Ey yakka qarsak qars qars chalib qo'yaylik bir pas. Yurak larzaga kelsin ovozimiz bitarsak. Ey yakka qarsak qars qars chalib qo'yaylik bir pas. Ey yakka qarsak qars qars chalib qo'yaylik bir pas. Qush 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 qurmang qush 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 qurmang qush qush barmoqlarni qirsillating qush qarsakni qirsillating kayfiyatni berish uchun ovozini chaqirlating qush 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 qurmang qush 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 qurmang qush qush o'yin boshin boshlab oldik chalaylik qush qarsakni endi sal tezlash qolib uraylik qush qarsakni. Uch qarsa yo uch qarsak qo'l qo'lga ursin tarsak. Uch qarsa yo uch qarsak qo'l qo'lga ursin tarsak. Uch qarsak bu top qarsak qizini shunda bilsak. Insonga zavq beradi qancha urib bissalsak. Uch qarsa yo uch qarsak qo'l qo'lga ursin tarsak. Uch qarsa yo uch qarsak qo'l qo'lga ursin tarsak. Qarsa yo jon qarsak shirasi bor dil bilsak. Dur qarsa yo jon qarsak shirasi bor dil bilsak. Dur qarsakni men boshlayin qo'lni belimga ushlayin. Qo'lni belimga qo'yib olib kampirim yuzim tishlayin. Dur qarsa yo jon qarsak shirasi bor dil bilsak. Dur qarsa yo jon qarsak shirasi bor dil bilsak. Qani chaldik besh qarsak yo hey yo. Ovozimni sizlarsak yo hey yo. O'rtadagi yigitni yo hey yo. Shu yerda yorib bilsak yo hey yo. Bellarida qo'llari yo hey yo. Xudo bersin yo'llari yo hey yo. Kelasi yil oshida yo hey yo. Yorar tuzil boshida yo hey yo. Yo hey yo. Yo hey yo.
yerdan bulak yaşayan yok. Çakir ya isen yerdan bulak yaşayan yok. Bursu bursu dur gelinde uzun varı. Nişanenden kopaydı san nişanen yok. Bursu bursu dur gelinde uzun varı. Nişanenden kopaydı san nişanen yok. Salladım. Halkımızga bir çiroyli bir kayfiyat berildi. Bahor ayyomida hammalari sog' salomat bo'lsin deb mana o'zlari bosh bo'lib bugun mana xalqimizni tabriklab bugun mana xalqimizning kayfiyatini ko'rib xursand bo'lib o'tiribdilar. Bo'lmasa sho'x-sho'x qo'shiqlar ijro etsak hammalarni ayajonlar. Bugun bayram shodiyona, albatta sayil chiroyli. Bugün mana shunaqa bir chiroyli bayram tashkillashtirilgan ekan, hammasi sizlar uchun. Yana bir bor sizlarni bayram bilan qutlab turib, sizlarni bayram ma'no kayfiyat tilab turib, qo'shiqlarimizni sizlarga havola qilamiz. Marhamat.